bilasizmi? Yosh bo'lsa balki ko'tarishi mumkin bu ruhiy zo'riqishlarni. Lekin meni yoshimga kelib qolgan odam bu ruhiy zo'riqishlarni ko'tarish. Это махалла как минимум 30 лет в зоне сноса. Это неправда. Шуны ойлап кечеси күндизи шу уйқусизликда асаб чатоқ давление ҳар куни кўтарилади. Umuman sog'lig'imizni ham yo'qotyapmiz. Qanday, qanaqa bu narsaga chidash mumkin axir? Ma yurish bo'lishlayman, keldim. Bu bo'yicha unaqa tuzilganda direktor, bilmayman hozir qanday qilib meni nomerim ketib qolgan. Bun bilan aloqada bitta direktor tuzildi-da, bizning firmamizdan o'shanchida aldo bo'lgan, o'sha shug'ullantiradi. Men hozir u haqida aniq bir ma'lumotga ega emasman. Direktorimiz Farhodjon aka, Toshpo'latov. Telefonlar yonimda yo'q edi, men tik bog'lanib, mana shu nomeringizni aytaman, o'zlari bog'lanishdi. Тихо, тихо! По что надо менять? Помни, города надо менять. Надо сделать современный город. Народ у своих декларациях представьте. А не тихо. Свою декларацию представьте, я говорю, один я. Декларацию представьте. Ответьте, да, город надо менять. Да, поэтому. Но на мой вопрос ответьте. Есть постановление президента. О строительстве проекта Мирабаси. По согласию народа. По согласию народа. А разве президент не говорит, выходите к народу, спросите у него. Siz qancha pul ajratasiz odamlardan? Xabaringiz yo'q. Xabaringiz yo'q. Siz ofitsialni ko'rmagansiz qarorni. Men ko'rmaganman. Qani ko'rganmisiz? Nima yo'q demak? Bu prezident qarorimi? Yo'q, prezident qarori yo'q. Bizda hozir otpuskga chiqib ketganlarda hozir bunga javob beradigan kishimiz.
Hazır bizde şu anaka direktörümüz hesaplanırlar değil mi? Anaka bize hazır babam telefon kuyganız buna onu yaptı dedi. Bize hem telefon kılıp anaka sözü sıklakçı buldu. Lekin olmadı da telefonlarını. Bilmadım. Fakat şöyle cevap verişlerim mümkün idi. Ulayan o psikadeli. Asız ki. В среду, к сожалению, я вас не забирал, потому что в среду у нас была телепередача «Очук Млока». Я сразу сказал, что я готов с народом поговорить в пятницу в 6 часов. Поэтому я здесь. Хочу разъяснить проблему с носом вашего махали. Опять же хочу повториться, что эта махаля не сегодня попала в зону сноса. Это махаля как минимум 30 лет в зоне сноса. Это неправда. Давайте я договорю. Я договорю. А потом мы спросим у старожителей, которые здесь родились, выросли. Bizim matbuot xizmatimizda qurilish proyektlari bo'yicha bizda to'liq informatsiya bo'lmaydi. Shuning uchun bo'lsam ertaga kunni birinchi yarmida 12-gacha xabar olsangiz, men kimdan informatsiya olish to'g'risida so'rab qo'yaman. Bo'ladimi? Hozir bir minut shundan maylim, men sizni Sağ olun, bizden naçanlığımızı, bizden naçanlığımızı gücü ötemende, şunu bırakın yaklaşın. Ben de matbaa hizmetimizi, bize de şahsen bu boyu için malum atıyor. Sizce bu boyu için hemen telefonunu versem. Bu boyu için benim de ne maliydi? Ben teknik grupta ne maliydi, ben de teknik bir tamam. Siz bu mesela siz geçe, ne maliydi onları verin yani, sizin ergeç numaralarını verin oluyor. Bu ne matbaa hizmetinin akbarı. Hyper Finance Group. Agar xalq bilan maslahat qilib, ba maslahat ish qilsak, ana shu ham tashqi siyosatda, ham ichki siyosatda xato kamroq bo'ladi. Lekin meni yoshimga kelib qolgan odam bu ruhiy zo'riqishlarni ko'tarish, bilasizmi? Uyqu yo'qolishi, tinchlik yo'qolishi,
yoshing bir yerga yotib borib qolgan vaqtga har kuni uy makon haqida o'ylab turishing juda odamni ezib yuborar ekan. Men bilmayman, erta nima bo'ladi? Menga ertagacha yashash berilganmi? Yo yana Xudoyim 30 yil, 40 yil yashash beradimi? Faqatgina yaratgan biladi. Men iltijo qilardim sizdan. Chunki bizni yashab turgan mahalla hech kimga xalaqit bergan yo'q. Sizni farmoningizga 1 avgustga keltirilgan o'sha punkt shunaqa oqilona keltirilgan va siz imzo chekkansizki, ko'priklar o'tmasa yoki davlat inshootlar o'tmasa aholini bezovta qilish shart emas degan mazmundagi punktlari bor. Agar aholiga berilgan joy yoqmasa, to'g'ri kelmasa, investitsiya zaxiraga olib qo'yiladi degan punktlari bor. Men juda ishonaman sizga. Biz kimga murojaat qilishimizni bilmaymiz. Biz faqatgina hozir buyuk Tangri Xudoga murojaat qilyapmiz va undan keyin faqatgina ishonganimiz sizsiz. Iltijo qilaman, Shavkat Miromonovich. Bizlarni mana bu shu istiroblarimizni tushunsangiz. Men sizga juda ishonaman. Siz bizni umidimiz, ishonchimiz, tayangan insonimizsiz.